Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining doimiy kuzatuvchilari, efirda Minbar dasturi. Bugun ko'rsatuvimizda yana bir muhim mavzuga e'tiborimizni qaratamiz, ya'ni O'zbekistonning sport mamlakati sifatida rivojlanishi, O'zbekiston Paralimpiya o'yinlarida 13-chi o'rinni egalladi mavzusida fikrlashamiz, suhbatlashamiz. Mazkur yo'nalishda studiyamizga bir qator ekspertlarimizni taklif qilganmiz. Avvalo barchaga tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Mamlakatimizni sportni barcha yo'nalishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Aynan sportni rivojlantirishga alohida urg'u berilmoqda. Sportchilarimizni xalqaro musobaqalarda ishtirok etishga qolaversa, sport ta'limini rivojlantirish yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Biz bevosita so'nggi paytlardagi natijalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Olimpiya o'yinlaridagi natijalar qolaversa, Paralimpiya o'yinlaridagi natijalar barchamizni birdek quvontirmoqda. Raqamlarga e'tibor qaratamiz. 2024-yil Paris shahrida bo'lib o'tgan 17-chi yozgi Paralimpiya o'yinlarida dunyoning 168 davlatidan 4 mingdan ortiq sportchi ishtirok etdi. O'zbekistonning 65 nafar vakili ushbu turnirda 9 sport turi bo'yicha musobaqalarda qatnashdi va albatta mazkur musobaqada para velosport yo'nalishida ilk bor qatnashildi va bu ham quvonarli natija. Endi bevosita natijalarga nazar tashlaydigan bo'lsak, sportchilarimiz 10 oltin, 9 kumush, 7 bronza jami 26 medal bilan turnirni yakunladi. Albatta shulardan 11 medal xotin-qizlar tomonidan qo'lga kiritildi. O'zbekiston umum jamoa hisobida dunyoda 13-chi o'rinni egalladi. Qolaversa Osiyo qit'asida 3-chi o'rinni, Turkiy va Islom mamlakatlari hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligi bo'yicha 1-chi o'rinni egalladi. Men albatta bu raqamlarni bejiz aytmayapman. Buni ortida juda katta mashaqqat bor va albatta bu raqamlarni biz har birini ta'kidlashimiz o'rinli kerak, chunki qilingan mehnatning natijasi shunchaki emas va albatta bugun ko'rsatuvimiz davomida mana shu mehnatning natijasi, umuman bu tizimda olib borilayotgan ishlarga e'tibor qaratishga harakat qilamiz. Endi dastlabki savolimiz shunday bo'ladi, mutaxassislarimizga Bahodir aka, mana hozir bir qator raqamlarni aytib o'tyapmiz. Bir qarashda shunchaki raqamlarga o'xshashi mumkin, lekin ortida juda katta mashaqqat bor. Shunchaki erishilmaydi ma'lum bir natijaga. Aynan sportchilarimizning Paralimpiya o'yinlarida 13-chi o'rinni egallashi dunyo miqyosida va albatta Osiyo, Markaziy Osiyodagi o'rni har birimizni quvontiradi. Bu quvonchli holat. Shunday ekan, aynan mana shu quvonchimizning ortidagi mehnatni tahlil qilsak. Ekspert sifatida agar tahlil qilib bir o'zimizni fikrlarimizni bildiradigan bo'lsak, ilk bor bizani O'zbekiston Paralimpiya terma jamoa a'zolari, O'zbekiston delegatsiyasi 12-chi Paralimpiya o'yinlarida Afinada 2004-yilda birinchi bor ishtirok etishgan. U ya'ni bir nafar sportchi ishtirok etgan. Bugungi kunda qaraydigan bo'lsak, 24-yil Parijda 65 nafar sportchi. Ya'ni 65 nafar sportchi, 113 ta litsenziya, bu juda katta raqamdagi ko'rsatkich, chunki biz yillar davomida mana shu agar tahlil qiladigan bo'lsak, sportchilarning soni o'sha 2004-yilda bitta, keyin ikkita, keyin yillik 4-tadan 16-yilda esa 32 nafar, Tokioda esa 44 nafar, 44 nafar, ya'ni Tokioda oldingi olimpiadamizda 44 nafar sportchidan 70 ta litsenziya bo'lgan. Uzi ko'rasiz, qanaqa ko'rsatkich, har yildan yilga mana shu nafaqat bizda, o'zi bu xalqaro paralimpiya o'yinlarini ham qaraydigan bo'lsak, davlatlar soni ham oshib bormoqda. Chunki birinchi o'sha paralimpiya, ya'ni birinchi deganim Afinada o'tkazilgan o'sha 12-chi paralimpiya o'yinlarini oladigan bo'lsak, 136 ta davlat ishtirok etgan. Va bugungi kunga kelib, Tokioni yana solishtiradigan bo'lsak, Tokioda 162 ta davlat. Bu uji Parij olimpiadasi 168 ta davlat ishtirok etilgani qayd etildi. Yildan yilga ortib boryapti. Yildan yilga mana shu paralimpiyani oilasi qamrovi yildan yilga oshib bormoqda. Bu nimani ko'rsatadi? Mana shu dunyo miqyosida mana shu imkoniyat cheklangan deymizmi, nima deymiz, mana shu paralimpiya sportchilarga berilayotgan bir imkoniyat, yana ularning bir o'zlarining imkoniyati, o'zlarining bir mahoratini oshirib, o'zlarini bir ko'rsatish uchun bir katta sahna ochib bermoqda. Bu esa sportchilarni yanada o'sha nima deydi, bir hayotdan bir ozgina naqigan, bir orqaga ketgan o'sha sportchilarimiz o'zlarini yana o'nglab olib, hayot uchun kurashib, vatanga
o'zining davlatiga kerakli inson bo'lib, o'zini namoyish etish uchun bir yo'llar ochib berilmoqda. Bu musobaqaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, albatta mana kadr ortida millionlab tomoshabinlar kuzatdi. Har birimiz ko'rib quvondik. Albatta ularning yutuqlari, har bir sportchining yutug'i bizning yutug'imiz bo'ldi. Har bir ota-ona o'zini farzandi yutgandek quvondi. Albatta, inson mana hozir aytib o'tyapsiz, imkoniyati cheklangan, nogironligi bo'lgan shaxslar, ular ham yoshlarimiz shunchaki jamiyatga keraksiz ekanligini emas, balki ular juda katta qudratga, kuchga ega ekanligini yana bir marotaba ko'rsatib qo'yapti-da. 13 raqamiga ham e'tibor beradigan bo'lsak, bu yil omadli bo'ldi, to'g'rimi? Aynan 13 raqami mana Olimpiya o'yinlarida ham Paralimpiya 13 raqami bilan biz kuchli 15-talikka kirdik. Bu katta natija aslida. Albatta, juda olamshumul bu natija, chunki yillar davomida o'sha nima deydi, qiyinchiliklar bilan mana shu sportchilarimiz o'zlari tayyorlanib, bu yerda faqat bir kishi, ikki kishi emas, juda bir ko'pchilikniki, mana bizda oldimizda nima deydi, shu Paralimpiya sport turlari bo'yicha trenerlarning malakasini oshirish instituti rahbarlari o'tiribdi, mana trenerlarimiz jahonni treneri o'tiribdi, mana Bobur aka Qo'ziyev, bular dunyo treneri, ikki karra mana shu dunyo trenerligini olganlar, mana bizani o'sha malakali shifokorlarimiz o'tiribdi, universitetimizni eng tajribali mutaxassislari o'tiribdi. Albatta bu ko'pchilikni, ko'pchilik qilinadigan ishlar mana shu birgalikda, birgalikda qilinadigan ishlar, chunki birgalik, birlikda qilinadigan ishlar albatta o'zini samarasini beradi. Albatta, hozir mana birma-bir aytib o'tyapsiz, ular bilan ham suhbatlashamiz. Bobur aka, bevosita sizga yuzlansak, musobaqada demak 9 ta sport turi bo'yicha ishtirok etdik, to'g'rimi? Ana taekwondo bo'yicha ishtirokimiz qanday bo'ldi? O'zi nimalar maqsad qilingan edi? Natija qanday bo'ldi? Marhamat. Endi bizda aytadigan bo'lsak, natija o'zi oldimizga qo'yilgan reja, rahbarlarimiz tomonidan biz kelishgan tomon 3 ta medalni biz rejalashtirgandik. O'sha 3 ta medalni qo'lga kiritdik. Faqat unda bitta ortiqroq, men bitta oltin, bitta kumush, bitta bronza medallarni rejalashtirgandik. Bizda bitta oltin va 2 ta kumush medallarni berdik. Lekin nima olganda bundan ham yaxshiroq natija ko'rsatishimiz mumkin edi. Ozgina o'sha rejalarimizda mana yana borgan sayinlarga nima deydi, biz ham sekin tajribamiz oshib boryapti-da, yildan yilga o'zimizni kamchiliklarimizni topib oldik. Litsenziya oldingi safar mana oldingi Yaponiya, ya'ni Tokio bilan solishtiradigan bo'lsak, unda 3 ta litsenziya bilan ishtirok etdi, bitta oltin medalni qo'lga kiritgan, bitta medal bilan qaytgan edik. Endi mana bunisiga 5 ta litsenziya qo'lga kiritdik va shundan 3 ta medal bilan qaytib keldik. Bu ham yomon natija emas aslida. Hozir biroz qoniqmayotgandek gapiryapsiz. Nima xalaqit berdi? Aynan yana o'sha ko'zangan marani 5 tadan 5 ta qilish uchun nima xalaqit berdi? Endi bizning sportimizda doim jarohat, mana vrachimiz turibdi. Bu doim biz doktorimiz nimamizda juda bizga jangovar tur bo'lganligi uchun xolagan paytda bir oyoq ostidan chiqqan bir jarohat bo'lib qolishi mumkin. Kutilmagan holatlar. Shuni masalan ikkita sportchimizni masalan Ziyodaxonni oladigan bo'lsak, Isoq va Ziyodaxon bitta oyoq bilan jang qildi. Haqiqatan bu ham o'ziga yarasha bir, men qolganlarga bilmayman, lekin men uchun oltindan qimmatroq turadi. Sababi bitta oyoqda jang qilib, o'sha kumush medalni qo'lga kiritdi. O'sha o'zining 4 ta raqibini, eng kuchli raqiblarini yengib, lekin oltin olishi mumkin, sababi hali men qoniqmayapti, qoniqmagan deganingizga men javob berib ketaman. O'sha Meksikada bo'lib o'tgan jahon chempionati jamoa hisobida biz o'zi 5 ta sportchi olib borganmiz, 5 ta sportchining 4 ta medal qo'lga kirib, jamoa hisobida 1 o'rinni olganmiz. Ham menga o'sha jahon chempionati eng yaxshi trenerini ham menga berishgan. O'shani hisobga olganda biz doim jamoamiz dunyoda masalan 112 ta davlat paratekvondo bo'yicha a'zo, terma jamoa, milliy terma jamoasiga ega davlatlar bor, ishtirok etadi. Jahon chempionatida 78 ta davlat ishtirok etgan edi o'sha Meksikada. O'shanda biz jamoa hisobida 1 o'rinni egallagan edik. Endi meni ham o'zimni rejam jamoa hisobida 1 o'rinni olish edi. Shunga kiraman, lekin shu uchlikdan, kuchli uchlikdan joy oldik. Bu balkim yomon emas, lekin men ozgina shu siz aytmoqchi, ozgina qoniqmagan deymiz shu joylariga. Bu yaxshi, chunki har bir mana murabbiy ham, sportchi ham o'zidan o'sha qoniqmasa, keyingi natijalar, marralarni yuqoriroq olish istagi bo'ladi. Yanada zo'rroq bo'lishim kerak deb o'ziga niyat qiladi. Shunday emasmi, Olimjon aka? Hozir mana sizning fikrlar bo'lyapti. Xuddi shunday, juda to'g'ri aytdingiz. Avvalambor shu bu qo'lga kiritiladigan yutuqlarda o'sha sportchini tayyorlashda murabbiyni roli, mehnati, zahmatli mehnati yotadi. Shu nuqtai nazardan ham hozir bizni yurtimizda davlatimiz rahbari boshchiligida aytishimiz, bemalol aytishimiz kerakki, tizim yaratildi. Mana shu paralimpiya sportchilarini shug'ullantirishdan tortib shu eng yuqori musobaqalarda ishtirok etishigacha tizim yaratildi. Shulardan bittasi mana shu dunyoda
Ləkisi yox, analogi yox, institutumuz var. Paralimpiya sport turları bu üçün mütəxəssislərin təyərləş institutu. Biz şu institutu prezidentimizdə qararı bilən təşkil etilgən 2021-ci ildən kiyin cüdə köp dövlətlər bilən həmkarlıq qılış, təcrübə əlməşiş məqsədədə müraciət qıldık. Bironta dövlətdə yox, alaqıda institut. Şu Evropa boladımı, Amerika boladımı, Asiya məmləkətlərini paralimpiyası rüvajləngən dövlətlərgə müraciət qıganımızda ular qandaydır universitet, akademiya qaşıda, yox olmasa paralimpiya komitələrinin qaşıda bir mərkəz, fakültet, şunaqa bu təşkil etilgən. Biz şunçalik minnətdarçılıq bildirişimiz kerak dövlətimiz rəhbərinə alohida institut təşkil etib, mana bugünkü gündə şu mütəxəssisləri tayyorlaşə katta etibar qaratılıb. Şu orunda aytışımız kerak, bu tizim yaratılgandan keyin əgər rəqəmlərə yana etibar qaratadigan bo'lsak, 2021-ci il bor yo'g'i 91 nafar trener, ular ham asosiy mütəxəssisligi paralimpiya bo'lmasa ham 91 nafar trenerlar mashg'ulot olib borgan, qiziquvchi iqtidori bor, nogironligi bo'lgan yoshlarga shug'ullanadiganlar soni 352 nafar bo'lgan. 2021 yil mana 4 yilda shunchalik o'zgarish bo'ldi. Bugungi kunda 3000 ga yaqin trenerlar bor, mutaxassis trenerlar, malakali trenerlar shu institutimizni tugatgan, qolaversa mana jismoniy tarbiya va sport universitetini bitiruvchilari 7000 ga yaqinlashdi. Shu paralimpiya sport turlari bilan shug'ullanuvchi yoshlarimiz respublikamiz bo'yicha. Bu juda katta o'zgarish. Ayniqsa qishloq joylarida shu imkoniyati tegishli sharoit, mutaxassis, murabbiy yetishmasligi sababli sport bilan shug'ullana olmagan yoshlarimizga endi bemalol imkoniyatlar bo'lyapti. Shuning uchun aytamanki, kecha kuni kecha qo'lga kiritilgan shu Parijdagi katta g'alabalarda zamirida butun mana shu tizimda ishtirok etayotgan shaxslar turibdi. Baralar aytishimiz kerak, butun dunyoda shu inson huquqlarini ro'yobga chiqarishda juda katta ishlar olib borilyapti. Bemalol bugungi kunda O'zbekistonda inson huquqlari, ayniqsa nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari juda yuqori bosqichda ta'minlanyapti deb baralla aytishimiz mumkin. Eng muhimi sharoit berilyapti. Sharoit qulay qilib ularga har tomonlama imkoniyat berilyapti. Muhimi foydalanish. Mana yuqorida raqamlarni aytib o'tyapsiz. Demak, dastlabki holatlarda murabbiylar yetishmovchiligi bo'lgan. Hozirgi kunda demak, aynan mana shunday yoshlarni sport musobaqalariga tayyorlash uchun imkoniyatlarimiz yildan yilga kengayib boryapti. Endi bevosita siz mana qonuniy asoslarini aytyapsiz. Bir qator qarorlar, farmonlar qabul qilinyapti. Shularga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 14 fevral kuni qabul qilingan O'zbekiston sportchilarining navbatdagi yozgi va qishki olimpiya va paralimpiya o'yinlarida muvaffaqiyatli ishtirok etishi uchun tayyorgarlik ishlarini jadallashtirish to'g'risidagi 127 sonli qarori hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentining paralimpiya harakatini rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ham aynan mana shu paralimpiyaga qaratilgan e'tibordan iborat. Endi mana shu qaror va farmonlarning ijrosi qanday bo'lyapti? Hozir mana oliy ta'lim tizimida ham shu haqda ham to'xtalib o'tsak, marhamat, mutaxassislarimiz. Kunda O'zbekistonda aynan nogironligi bo'lgan jismoniy imkon cheklangan shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish, ya'ni aynan jismoniy tarbiya va sport orqali ularni bor funksional imkoniyatlardan kelib chiqib tanlangan sport turlarida yetuk mutaxassislar tomonidan sportda eng yuqori darajada tayyorlash imkoniyatlari yaratildi. Bu birgina Parij 2024 paralimpiya o'yinlaridagi erishilgan yutuqlar bugun paydo bo'lmadi. Albatta, bu o'sha prezidentimizning tashabbuslari bilan va ular tomonidan kiritilayotgan takliflar, ishlab chiqarilayotgan qarorlar ijrosi, kadrlar tayyorlash masalasi, umuman ijtimoiy qatlamimizdagi aynan shu toifadagi shaxslarni o'zlaridagi o'sha ijtimoiy hayotda o'z o'rinlarini topa bilishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. 2017 yil 1 dekabrda aynan harakatlar strategiyasini ishlab chiqilishi va u doirasida bizaga eng katta yo'lni ochib bergan bu o'sha prezidentimiz tashabbusi bilan 52-70 sonli qarorlari. Bu nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida. Aynan shu qarori ijrosini ta'minlash maqsadida ko'rsatilgan barcha vazifalar bugungi kunda O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetini aynan adaptiv jismoniy tarbiya va paralimpiya parasport yo'nalishida mutaxassislarni tayyorlash. Aynan kelajakda shu sport turlarini rivojlantirishga yetuk malakali kadrlarni ishlab chiqish tayyorlash masalasi yo'lga qo'yilgan. 2018-2019 o'quv yilidan boshlab barcha hududlardagi oliy ta'lim muassasalariga umumiy qabul qilish kvotasini 2% da
grant asosida birinchi, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarni oliy ta'lim muassasalariga qabul qilish. Bugungi kunda mana shu barcha eng nufuzli musobaqalarda universitetimizni o'sha iqtidorli, o'ziga ishonuvchan, matonatli, sabr-toqatli sportchilarimiz erishayotgan yutuqlarni bunga misol qila olishimiz mumkin. Bu aynan ularni shu para olimpiya 2024 Parij o'yinlariga 2021 yil 5 noyabrdagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 52-82 sonli qarorlari bor. Ya'ni 33-chi olimpiya o'yinlariga va 17-chi paralimpiya o'yinlariga sportchilarimizni kompleks tayyorlash chora-tadbirlari to'g'risida. Aynan shu qarorda ko'rsatilgan kompleks, ya'ni dietologlar, psixologlar, murabbiylar shtabi, butun davlat rahbariyatidagi mas'ul shaxslarning o'rtasida aynan sportchilarni shu davlat nufuzini eng yuqori darajada, jahon mamlakatlari qatorida O'zbekistonni ham yuqori darajada ko'rsatish imkoniyatlarini berish bo'yicha shu prezidentimiz tashabbuslari bilan bir qator vazifalar belgilandi. Va mana ko'rib turibmizki, bu yilgi natijamiz juda ham yuqori. Bu nimadan dalolat beradi? Maqsadimiz bitta, ya'ni prezidentimiz tashabbusi bilan aytganda biz bir xalqmiz, birlashsak vatan. Albatta, bu olimpiya o'yinlari bilan bir qatorda paralimpiya o'yinlarining yonma-yon tashkil etilishi va shu jamiyatimizda sog'lom shaxslarni nogironligi bo'lgan shaxslar bilan birgalikda o'z imkoniyatlarini ko'rsatish darajasini bir xillikda ta'minlash imkoniyatlarini yaratilganligida. Lola opa, bilasizmi, hozir mana so'zlaringizni eshityapman. Nafaqat mana o'sha ma'lum bir oliy o'quv yurtlari tashkil etilyapti. Ya'ni aynan mana shu nogironligi bo'lgan shaxslarni, yoshlarimizni jamiyatda o'z o'rnini topishi va ta'lim olib ham o'zini ko'rsatishi, namoyon etishi uchun ham katta bir imkoniyat berilyapti-da. E'tibor beradigan bo'lsak, hozir mana sportchilarimizni nomlarini aytib o'tishni istar edim, chunki ular juda katta mehnat qildi murabbiylar bilan birgalikda. Aynan O'zbekistonni medal olgan para atletlari mavjud, oltin medalni olgan sportchilarimiz Asila Mirzayorova, Qudratillaxon Ma'rufxo'jayev, Elbek Sultonov, Asadbek Toshtemirov, Yorqinbek Odilov, Bobur Omonov, Sherzod Namozov, Husniddin Norbekov, Toliboy Yo'ldoshev, Nurxon Qurbonova kabi bir qator sportchilarimiz oltin medallarni oldi. Albatta, ko'rsatuv davomida kumush va bronza medalini olgan sportchilarni ham nomlarini e'tirof etishni istar edim, chunki ularning nomlarini biz qayta-qayta aytishimiz kerak. Ularning mehnatini biz e'tirof etishimiz kerak. Va o'sha kadr ortida mana har bir fuqaro, o'zim ham shaxsan kuzatganimda, mana shunday holatda ham, demak, dunyoga o'zbek nomini olib chiqa olish, o'zining qudratini ko'rsata olish, demak, insonning qalbida vatanparvarlik tuyg'usi bo'lsa, vatanga bo'lgan ishonch, o'zini jamiyatda o'rnini mustahkamlashga bo'lgan ishonch bo'lsa, demak, natija bo'lishi muqarrar ekanligini isbotlab berdi sportchilar. Paralimpiya sport turlarini rivojlantirish bo'yicha mana doimiy ravishda prezidentimiz tomonidan farmon, qarorlar doimiy ravishda imzolab borilyapti. Bizda mana shu para sohasidagi natijalarimiz mana aytadigan bo'lsak, 2008 yildan boshlangan, yuqorida aytilgan bo'yicha 2016 yildan bu bizda keng ommani jalb qildida bu yo'nalish. Bu sportchilarimiz borligi bizni quvontirgan, 32 ta sportchi borib 31 ta medal qo'lga kiritgani katta yutug'imiz hisoblanadi. Shu 2016 yilgi musobaqadan keyin 2017 yil 1 dekabrda nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash maqsadida prezident tomonidan farmon imzolandi. Shu farmonni ijrosini ta'minlash bo'yicha biz universitetimizda, O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya universitetida 2018-2019 o'quv yilidan paralimpiya sport turlari kafedrasi tashkil qilindi. Hozirgi kunda adaptiv jismoniy tarbiya parasport nomi bilan faoliyat yuritib keladi. Shunga ham to'xtalib o'ting, adaptiv o'sha yo'nalishi moslashtirishda ularni. O'zi paralimpiya sport turlari bu bitta yo'nalish, adaptiv jismoniy tarbiyaning ichidagi bitta yo'nalish hisoblanadi. Bundan tashqari maxsus olimpiada va surda olimpiada yo'nalishlari bor. Karsa qo'lligi bo'lgan shaxslar uchun va intellektual, ya'ni aqliy nuqsoni bo'lgan insonlar uchun maxsus olimpiada yo'nalishlari mavjud. Endi hozirgi kunda biz shu ham barcha yo'nalishni qamrab olish maqsadida adaptiv jismoniy tarbiya va parasport yo'nalishi
nomi bilan atalib faoliyat yuritib kelinadi. Endi yana bitta savol bo'ladi. Hozir mana yuqorida aytib o'tdi, murabbiylarimiz aytibdilar, mana mutaxassislarimiz aytib o'tyaptilar. Aynan tayyorgarlik jarayonida sportchidan o'sha imkoniyatini murabbiy biladi, yaxshi biladi. Tanlashda ham to'g'rimi? Mana shu sportchini demak, musobaqaga olib borsak, paralimpiya o'yinlarida biz kutgan natijani olib keladi. Lekin ayrim holatlarda shunday bir qaysidir bir o'sha muhitmi yoki o'sha maydondagi ayrim bir holatlar ham ta'sir qilishi mumkin sportchidagi. Shunday holatlarda sportchi har jihatdan, tibbiy jihatdan, jismoniy jihatdan, ruhiy jihatdan sog'lom bo'lishi uchun, unga kuch berish uchun nimalar qilinishi kerak? Paralimpiya sportchilari boshqa olimpiya sportchilariga nisbatan tibbiy yordamga ko'proq muhtoj bo'ladi. Bu narsa tibbiyot sporti sohasidagi vakillarga, tibbiyot shifokorlariga, sport shifokorlariga juda ham yuksak mas'uliyat yuklaydi. Albatta, Milliy Paralimpiya Qo'mitamizda tarkibidagi tibbiyot departamentida 5 ta tibbiyot vrachi doimiy ravishda sportchilar bilan faoliyat olib boriladi. Ularni tibbiy holati, ruhiy holati bilan albatta bizani departamentda sport vrachlaridan tashqari psixolog hamda dietolog shifokorlar bor. Ular ham albatta sportchini ruhiy holati, oziq-ovqatlanishi, metabolizmi bilan albatta doimiy ravishda qiziqib kontrol qilib borishadi. Doimiy nazoratda bo'ladi sportchilarimiz aynan taomlanishi, dieta jihatidan, har jihatdan yoki musobaqadan oldin ma'lum bir oylar nazorat qilinadimi? 878 nafar terma jamoa a'zolarimiz bor. Bugungi kunda 24-yil uchun shu vazirlik tomonidan tasdiqlangan terma jamoa a'zolari. Bular har yili shu yil boshida tasdiqlanadi va yil davomidagacha shu amal qiladi terma jamoa a'zolari. Bizani bugungi kunda mana olim aka aytib o'tganlarida 7000 ga yaqin sportchilar shug'ullanayotganini aytib o'tdilar. 7000 nafarning ichidagi sportchilarning ichidan saralanib, ya'ni o'sha tuman birinchiliklari, o'sha viloyat birinchiliklarida, respublika chempionatlarida shakllangan sportchilar, ya'ni ular sport maktablarida shug'ullanadi, qaysidir internet ixtisoslashtirilgan maktab internatlarida shug'ullanadi, qaysidir sportchilar respublika olimpiya paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida shug'ullanadi yoki universitetda talabasi bo'lishi mumkin. Mana shularning ichidan terma jamoa a'zolari shakllanib, bugungi kunda 878 nafar terma jamoa a'zolari shakllangan. Mana shu 878 nafar sportchilar ichidan ham yana ichidan ham saralanadi. Chunki biz mana kattalarimiz bugungi kunda shu Parijga tayyorgarlik ko'rdi, ya'ni katta sportchilarimiz, katta sportdagilar 350 dan ortig'i o'quv mashg'ulot yig'inlariga jalb qilingan. 250 ga yaqini yoshlar. Endi qarang, 350, 250. Shu 600 nafarga yaqini, bugungi kunda 878 nafardan 600 ga yaqini sportchilarimizni uzluksiz o'quv mashg'ulot yig'inlariga yoki xalqaro nufuzli musobaqalarga tayyorgarlik uchun jalb qilingan. Mana shu tayyorgarlik uchun jalb qilingan sportchilarimiz ichidan mana shu shifokorlarimiz, dietologlarimiz, psixologlarimiz birgalikda ishlab, ularni o'sha nima deydi, tibbiy ko'riklardan o'tkazib, vitaminizatsiyasi bo'ladimi ularni, o'sha nima deydi, har xil ular bilan o'sha suhbatlar bo'ladimi? Shular doimiy nazoratda, nazoratga olib boriladigan sportchilar hisoblanadi. Endi Bobur aka sizga yuzlanmoqchiman, yo'qsa mana birga ishlaysiz sportchilar bilan. O'sha yuqoridagi savol, har xil holat bo'lishi mumkin-da sportchida, o'zgarishlar, to'g'rimi? Qanday kuch berasiz ulardagi o'sha kuch qudratni uyg'otish uchun, o'sha ko'zlangan maqsadga erishish uchun? Endi avvalo aytadiku, tug'ma iqtidor bo'ladi, ma'lum bir foiz, lekin agar o'sha murabbiyni yoki qaysidir o'sha sohani mutaxassislaridan to'g'ri yo'naltirilmasa, u hech qanday ahamiyatga ega emas, tug'ma deydi, talant deymizmi, iqtidor deymizmi. O'sha har bitta sportchi bilan avvalo umumiy mashg'ulotlar jarayoni bor, bo'limlarga bo'linadigan va individual har bitta bola bilan alohida bir ishlashga to'g'ri kelib qoladi. Ayniqsa mana para biz doktorimiz aytib o'tganidek, bizga ko'proq e'tibor boshqa mana sog'lom sportga nisbatan e'tibor ko'proq. Masalan, o'zimiz sport oladigan bo'lsak, qaysi sportchini bizda asosiy qo'l muammosi bilan shu kimdadir chap qo'lda muammosi bor, kimdadir o'ng qo'l muammosi bor. Har bitta o'shancha individual yondashuv ham bor. Shuning uchun endi mashg'ulotga keladigan bo'lsak, aynan o'sha bosqichga musobaqaga qarab turib, qaysi musobaqaga qachon bo'ladi va o'shanga qarab biz bosqichma-bosqich tayyorlandik. Jismoniy harakat qachon bo'ladi, texnik taktik qachon, sparring va lapa harakatlari
bo'ladi o'shaning uchun unga tayyorlaymiz. O'shanga keyin har birta bolaga keyin individual kimdadir jismoniy kuchliroqdir, kimdadir taktik texnik jihatdan kuchliroq. Ularga har bittasiga alohida qilib yondashuv har birta sportchi bizda e'tiborimizda bo'ladi. Endi men siz aytmadim chunki mashg'ulotda yaxshi bo'lishi mumkin-da, aynan o'sha musobaqa jarayonida hayajon bo'ladimi yoki boshqa bir muhitni o'zi ham ta'sir qilishi mumkin-da. Shuning uchun hayajonni yengish umuman o'zi istagan natijani berish uchun sportchiga o'sha har bir murabbiyni o'sha ma'lum bir kalit so'zlari bo'ladi, ularga dalda beradigan, to'g'rimi? Uyg'otadigan. Endi har birta bolaga hozir men shuni aytmoqchi edim, har birta bolaga hali individual yondashuv bor. Kimgadir yaxshi gapirish kerak bo'ladi-da, chunki og'ir gapni ko'tara olmaydigan bo'ladi. Kimgadir qattiqroq, kimgadir kerak bo'lsa, baqirishga to'g'ri kelib qoladi. O'shanda uyg'onadi-da. Shuning uchun har birta sportchiga men hozir buni bitta so'zda ayta olmayman. Har bir o'sha terma jamoa, masalan, menda 20 ga yaqin o'sha terma jamoa sportchilari bor. Har birtasiga men o'zimni yondashuvim bor. O'shalar bilan har birta alohida gaplashaman. Mashg'ulotdan tashqari ham o'zimizning suhbatlarimiz bor. O'shanga aynan o'sha g'alabaga yetaklovchi. O'shancha hozir men bir so'z bilan ayta olmayman, lekin meni ko'proq aytishadi qattiqqo'lroq murabbiy deb, balki sababi shunda natija bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Albatta, biz mana o'sha kadr ortida ham kuzatdik, ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatyapmiz, o'sha turli o'sha salomatligi yomonlashgan holatlarda ham tezkor yordamlar berilyapti va har bir o'sha jamoadagi har bir a'zo paralimpiyada ishtirok etgan o'sha rahbarlardan tortib har biri mana shu musobaqada ishtirok etayotgan sportchini salomatligi natijasi uchun astoydil harakat qildi, to'g'rimi? O'z farzandidek kuyindi. Ular uchun barcha sharoitlar berildi. Taomlanishidan tortib salomatligi, barcha imkoniyatlar, eng muhimi natijamiz yaxshi bo'lsin deb, to'g'rimi? Endi shu o'rinda yana Olimjon aka sizga murojaat etmoqchiman. Mana chekka-chekka hududlarda mana shunday yoshlarni aniqlash, ularni qo'llab-quvvatlash masalasida tayyorlash, ma'lum bir joylarda bo'shliqlar bo'lishi mumkin, to'ldirish, imkoniyatlarni ochish masalasida qanday bo'lyapti hozirgi sharoitlar? Ma'lum bir muammolar bormi? Yechimlar qanday bo'lyapti? Birinchi navbatda shu uzoq hududlarda sport bilan shug'ullanaman degan istak bildirgan, nogironligi bo'lgan yoshlarimizni shug'ullantiruvchi mutaxassislar tayyorlashga hozir katta e'tibor qaratilyapti, ayniqsa institutimiz tomonidan. Shu kelgusi yilda o'quv rejasi shakllantirilishida albatta shu narsalarga e'tibor qaratyapmiz. O'sha hududda endi rivojlanayotgan, o'sha hududda hali tashkil etilmagan sport turlari bo'yicha seksiyalar, sport maktablarida bo'limlar tashkil qilishga, u uchun albatta mutaxassislar tayyorlash uchun, undan tashqari jamoaviy o'yinlarni rivojlantirishga mana prezidentimiz juda har uchrashganda, sog'lomlarda ham bizni paralimpiyachilar bilan uchrashganda ham shu masalaga e'tiborni qaratadi. Biroz muammolar bor, aynan jamoaviy. Bor, bizda juda katta muammolar bor. Masalan, biz doim solishtiramiz, bundan xafa bo'lmaslik kerak, sog'lomlar bilan nogironligi bo'lgan shaxslarni shu sport turlariga ishtirok etishida, sport maktablariga qatnashdi. Sog'lom bolalar, masalan, 5 km, 10 km qishloq joylarda sport inshootiga piyoda ham, velosipedda ham, yo'l-yo'lakay ham kelaveradi. A bizni nogironligi bor bolalarimizni kimdir olib kelish kerak. Ota-onani unda imkoniyati yo'q. O'zining imkoniyati yo'q. O'shanday paytda mana shunday Bobur akaga o'xshagan zahmatkash, mehnatkash, vatan uchun jon kuydiradigan, xalq uchun jon kuydiradigan trenerlar hozir juda ko'payib qoldi. O'zini mashinasi bilan olib keladi, o'zini mashinasini olib borib qo'yadi. Mana bular ham juda hozir nima deydi, taqsimga loyiq va katta muammolardan bittasi. Mana shularga alohida e'tibor qaratilib, shu prezidentimizni 2021 yil qabul qilgan qarorlarida ham shu qishloq joylarda infrastrukturani tashkil etish, ayniqsa shu jamoat transportini qatnashtirish qishloqlararo shu masalalarga ham alohida e'tibor qaratilib, transport vazirliklarigacha topshiriq qo'yilgan. Qarayapsiz, e'tibor qarayapsizlarmi? Har bitta masala prezidentimizning e'tiborlarida-da. Xudo xolasa, nasib bo'lsa biz shu qishloq joylardagini ham bolalarimizni ham 100% qamrab olish imkoniyatlarimiz bo'layapti, sharoitlar qilinyapti. Bejiz bu savolni bermadim, chunki kadr ortida aynan mana shunday olimpiya, paralimpiya o'yinlarini biz kuzatsak, butun o'sha xalqimiz kuzatadi katta bir ishtiyoq bilan, mehr bilan. Ularni orasida ham mana shunday yoshlar bo'lishi mumkin-da, ular ham o'sha qalbida tug'yoqni urib turadi. Mana shunday menga ham imkoniyat berilsa, harakat qilsam, o'zbek nomini yuqoriga olib chiqsam degan ishtiyoq bo'ladi. Shuning uchun o'sha chekka-chekka hududlardagi mana shu har jihatdan yuragi yonib turgan yoshlarni aniqlash masalasi, mana oliy ta'limda ham, to'g'rimi? Bizni nimamizda, mamlakatimizda bu Olimjon aka to'g'ri aytdilar, o'sha uzoq chekka-chekka hududlardagi yoshlarni qaysi soha nimada bo'lishdan qat'iy nazar, aynan shu yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni ta'lim tizimiga alohida e'tibor berish, ularni o'qitish tizimi
Mana shu 2020-yilda 13-oktyabrda 48-60 sonli prezidentimiz qarori chiqqan, ya'ni alohida ta'limga ehtiyoji bo'lgan bolalarga ta'lim-tarbiya berish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida. Bu aynan shu aholi o'rtasida uzoq chekka hududlardagi bolalarni o'sha markazdagi maxsus maktab internatlariga o'qish uchun sharoiti yetmagan yoki o'zlariga yaqin bo'lgan hududlardagi oddiy maktablarda inklyuziv sinflarni tashkil etilmaganliklari mana shu uzoq yillik o'rganishlar natijasida biz mana shu qatlamni ta'lim tizimiga, sport tizimiga, iqtisodiy, ijtimoiy, huquqiy manfaatlarini teng huquqlilik sifatida ta'minlab berishga biz to'laqonlik erisha oldik. O'zbekistonda har bir shaxs o'zini teng huquqlilik ta'minotini shakllantira oldi. Demakki, bugungi kunga kelib, aynan biz o'qitish tizimimizda ularni o'sha fikrlarini bilganimiz orqali bilamizki, ular o'zlarining huquqlarini bila oldi. İctimoiy ta'minot bo'ladimi, iqtisodiy ta'minot bo'ladimi, qaysi ta'minot bo'lishdan qat'iy nazar, ular o'zlariga bo'lgan erkinliklarni to'laqonli ravishda o'zini jamiyatda o'rnini topa olish uchun harakat qilishmoqda. Bilimi ko'nikmasi bor. Albatta, bu agar ularni hozir mana shu prezidentimizning qarori bilan 2021-22 o'quv yildan boshlab respublikada bu amaliyot joriy qilingan, ya'ni oddiy maktablarda inklyuziv sinflar tashkil etilgan. Ularga alohida o'sha mahalla ota-ona tashkilot tomonidan uchli birlik deymiz, ya'ni shu hamkorlik masalalari yo'lga qo'yilgan va ularga alohida tor doiradagi mutaxassislar birlashtirilgan, maxsus pedagoglar, defektologlar, korreksion pedagoglar, psixologlar, jismoniy tarbiya o'qituvchilari va ulardagi dasturlar ularni bilish doiralaridan kelib chiqib tuziladi. Maqsadimiz, yana bir bor aytaman, ularni jamiyatda teng huquqlilikni ta'minlash, ya'ni biz bilan yonma-yonlikda, parallel tarzda bir jamiyat a'zosi sifatida o'rnini topa olish va yashash huquqini ta'minlab berishdan iborat. Albatta, ayro tasavvur etmasligi kerak. Ular ham Sherali aka hozirani yuqorida aytilgan yo'nalishlar bo'yicha aynan yoshlarni aniqlash, iqtidorini namoyon qilish, qo'llab-quvvatlash. Hozir mana aynan nogironligi bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun nafaqat o'zi harakat qiladi, ustozlar jamoasi harakat qiladi, ota-ona barcha birdek qo'llab-quvvatlash kerak. Bunga zarurat bor. Shundagina natija bo'ladi, to'g'rimi? Nimalar o'zgaryapti? Ta'lim, sport ta'limini rivojlantirishda, metodikalar. Ta'lim jarayoniga mana 2018-19 o'quv yildan O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya sport universitetida yo'nalish, alohida yo'nalish ochilgan bo'lsa, prezidentimizni o'sha 22-yil 2022-yil 4-noyabrdagi jismoniy tarbiya va sportda kadrlar masalasi bo'yicha chiqargan qarorlarida universitetimizda yangi yo'nalish, ya'ni adaptiv jismoniy tarbiya va sport yo'nalishi. Bunda o'sha imkoniyati cheklangan shaxs ham yoki o'sha sog'lom inson deymiz, bular ham birgalikda bemalol hujjat topshirib, abituriyentlar o'sha ballar ketma-ketligiga qat'iy rioya qilgan tartibda o'qishga qabul qilinishi yo'lga qo'yilgan. Bu bizning universitetimizdan tashqari yana o'z respublikamizning 6-ta oliy ta'lim muassasasida shu adaptiv jismoniy tarbiya sport yo'nalishi yo'lga qo'yildi. Respublika bo'yicha. Respublika bo'yicha. Viloyatlarda. Bu masala ham o'sha kadrlarga bo'lgan talabni hal qilishda ozmi ko'pmi yordam beradi. Ya'ni o'sha para sport turlari bo'ladimi yoki adaptiv sport turlari bo'ladimi, kadrlar masalasiga yordam beradi. Shug'ullanish istagida bo'lgan yoshlar juda ham ko'p respublikamizda. Statistika bo'yicha hozirgi kunda biz respublikamizda ham 1 millionga yaqin imkoniyati cheklangan shaxslar biz bilan shu respublikamizda istiqomat qiladi. Endi yana bir holat bo'ladi. Mana aynan mana shunday musobaqalardan so'ng yoshlarimiz qayta uyg'onadi, o'ziga oldiga maqsad qo'yadi. Men ham keyingi o'sha Los Angelesda bo'ladigan musobaqalarda, umuman kelgusi kelajakdagi musobaqalarda o'zimni ko'rsata olaman. Men ham mana shu jamiyatda borligimni ko'rsata olaman. Va mana ko'ryapmiz o'sha moddiy qo'llab-quvvatlash, ularni rag'batlantirish masalalar ham Bahodir aka, to'g'rimi? Katta kuch beryapti. O'sha sovg'a qilingan avtomashinalarni ota-onasiga sovg'a qilyapti. Ularni ham mana shunday farzandlari bor ota-onalarga ham kuch bo'lyapti bu. Ya'ni tushkunlikka tushmasdan, umid bilan qarashga farzandida. Ertaga farzandi mana shunday yaxshi natijalarni ko'rsata olishida qaysidir ma'noda boshqa ko'z bilan qarashga turtki bo'lyapti bu sharoitlar. Shunday emasmi? Albatta. Mana shu hurmatli prezidentimiz tomonidan va yuqorida aytib o'tganingizdek 127 sonli qabul qilingan qarorga muvofiq 21 yilda qabul qilingan 18 mayda mana shu qaror bilan belgilab berilgandi. Ularni o'sha oldindan ularni o'sha rag'batlantirish mukofoti oldindan ma'lum qilingandi. Ya'ni 21 yilda shu qabul qilingan hujjatda, ya'ni birinchi o'ringa 200 ming AQSh dollari va
ikinci o'ringa 100 ming, uchinchi o'ringa 50 ming AQSh dollari va ularni trenerlarni ham mukofotlash nazarda tutilgan edi. Albatta mana shu sportchilarimiz o'zlari mana shu nima deydi, mana shu xabarni eshitib, albatta bu birinchidan katta motivatsiya, ikkinchidan oilasiga mana qancha bular foyda keltirdi oilasiga, o'sha nima deydi, boshqa yoshlarga ham o'rnak bo'ldi. Shu orqali nima deydi, jamiyatda o'z o'rnini topib, shu vatanga xizmat qilishga o'zlarini yo'naltirishadi shu yo'nalishda. Albatta yana sportchilarimiz nomlarini aytishni istar edim. Kumush medalini demak qo'lga kiritgan para atletlarimiz Ziyodaxon Isoqova, Qubara Hakimova, Guljanoy Naimova, Doniyor Saliyev, Server Ibragimov, Safiya Burxanova, Kumush Xadjayeva, Shahina Yigitaliyeva, Roza Kuziyeva. Bular kumush medalini qo'lga kiritgan. Bronza medali bilan Timur Giyazov, Toliboy Yo'ldashev, Nurxon Qurbonova, Mohigul Hamdamova, Uchqun Quronboyev, Dovurxon Karamatov, Muslima Odilova kabi demak sportchilarimiz mamlakatimiz nomini dunyoga olib chiqdi va albatta bu nomlar bilan nafaqat ularni ota-onalari, trenerlar, murabbiylar, biz ham faxrlanamiz. Albatta ulardan kelgusi musobaqalarda katta-katta natijalarni kutamiz. Endi yuqorida mana 9 ta sport turi haqida aytib o'tyapmiz. Mana shu sport turlariga ham aniqlik kiritsak, qaysi yo'nalishlarda ishtirok etdik, imkoniyatlarimiz qanday bo'ldi, shu yo'nalishlar bo'yicha ham marhamat mutaxassislarimiz. 9 ta sport turidan ishtirok etildi. Ya'ni shu para yengil atletika, para dzyudo, para o'q otish, para suzish, para akademik ishga kelish, para kanoida ishga kelish, para tekvando, powerlifting va birinchi marta para velosport turi bo'yicha o'sha yo'llanmalar qo'lga kiritildi va 9-inchi sport turi o'sha para velosport bo'ldi. Albatta bizda bu sport turlarimizdan tashqari bu ustuvor sport turlarimizda bular. Bizda yana rivojlanayotgan sport turlarimiz bor. Albatta bu rivojlanayotgan sport turlarimiz para stol tennisi, para badminton, para 5x5 futbolimiz bor. Para kamona o'q otish bor, para qilichbozlik, para triatlon, bocha sport turi bor, golbol sport turi bor, para voleybol sport turi bor, noolimpiya sport turlaridan para shaxmat, amputantlar futboli bor va para arm wrestling birinchi marta mana shu para arm wrestling ham sport turini aytib o'tishim kerak. Bu ham 2025-yil o'zimizda o'tkaziladigan yoshlar o'rtasida para osiyolar 5-chi para osiyolarda ushbu sport turimiz ham kiritilgan. Va shu yo'nalishda ham yangi sport turi sifatida qo'shildi bu ham. Sportchilar tayyorlanyapti. Aynan albatta mana shu yo'nalishda. Bundan tashqari istiqboldagi sport rivojlantiriladigan sport turlarimiz bor. Ya'ni istiqbolda bu arabachada basketbol sport turi, arabachada tennis sport turi, arabachada regbi sport turi va para ot sporti turlari mana shu rivojlantirish va ularni yaxshi o'sha e'tibor qilib ularga nima qilib tayyorlab 28-yilda yangi sport turlari bilan qo'shimcha ravishda ishtirok etish nazarda tutilgan. Endi yana bir savol bo'ladi. Mana murabbiylarimiz bor studiyamizda. Aynan har bir paralimpiya o'yinlarida mamlakatlar o'rganiladi, qatnashayotgan sportchilar o'rganiladi, imkoniyatlar o'rganiladi, to'g'rimi? Umuman murabbiylarimiz mana qiyosiy tahlil qilganda kimlarni o'sha o'zing sportchimizga raqiblar sifatida sanaysiz? Umuman har bir musobaqa jarayonida mana shu raqiblarni taktikasi, usullari o'rganiladi, to'g'rimi? Imkoniyatlarni qanday baholadingiz umuman o'rganish jarayonida raqiblarni dunyo bo'yicha? Endi hozir hammamizga ma'lumot internet chiqqan, har bitta bizni o'zimizni sport bizni sportchimiz haqida ular ma'lumot oladi, ularni sportchisi haqida albatta bir-biri haqida. Qolaversa janglarda biz har bitta tahlil qilish imkoniyatimiz bor. Shu musobaqalardan keyin kelib kimda xatosi, kim bizga masalan birinchi o'rinda oldi nima hisobiga, kimdir yutqizdi, kim yutqizgan, nima hisobiga yutqizgan, hammasi tahlil qilib ko'rib boramiz. Lekin men shu o'rinda aytib o'tardim, aynan milliy terma jamoasi murabbiyi qanday bo'lish kerak deganda kimnidir nimasiga biz suyanmaymiz. Masalan eronliklarni masalan juda ham hozir kuchli jamoa hisoblanadi, mana Koreya terma jamoalari. Lekin biz ularga suyanib qo'ymaymiz. Albatta ulardan biz nimanidir o'rganishimiz mumkin, lekin o'shalarni ko'rib chiqqan holda biz o'zimizni nimani yaratamiz. Agar biz ularni bo'lsak o'zimizni uslubimizni uslubimiz o'shani yaratish, o'shani yarata olishimiz kerak va o'sha yaratgan uslubimizni ichida aynan bizda meditsinamiz, mana bizda hozir mana olmaga o'tiribdi, bizga juda ko'p tajribali nima mutaxassislarni yetkazib berishyapti, mana institutimizdan chiqyapti ko'plab mutaxassis trenerlar. Shularni ham birgalikda olib ularda o'zimizni bir nimamiz yaratishimiz kerakda, ularni tayyorlab borishimiz kerak, maktabimizni yaratishimiz kerak. Murabbiy ham psixolog bo'lish kerak, ham o'sha masalan men o'zimda aytadigan bo'lsam o'sha bolalarga jismoniy harakatlarni berish, uni taktik texnika. Ko'p sport turlarida alohida kimdir masalan qaysi tarafini bitta trener beradi, ikkinchi sohaga aralashmasligi mumkin. Bizda o'sha bitta trener hammasini to'liq bilishi kerak. Sababi nimada?
aynan hamma jihatni siz o'zingizga moslashtirishingiz kerak ekan. Talab shunday bo'lyapti, to'g'rimi? Murabbiy hammasini bilish kerak. Chunki jahon mana hali aytdik, bu safargi musobaqada mana jahon chempionati deydigan bo'lsak, bir 50-60 ta davlat qatnashadigan bo'lsa, keyingi jahon chempionati bu 100 taga har bir oshib boryapti. Biz o'shanga qarab biz har bitta o'shanga jiddiy kirishmoqchimiz. Har bitta o'sha murabbiylardan talab qilinadigan, menimcha bu talab qilish vaqti keldi. Talab qilish vaqti keldi deb aytyapsiz. Bugungi kun murabbiylari, o'zbek murabbiylarini salohiyati yetarli bo'lyaptimi yoki ma'lum bir kamchiliklar bormi? Imkoniyatimiz barcha o'sha sport turlari bo'yicha shaxs tarbiyasi degan tushuncha bor. Bu sog'lom bo'ladimi yoki nosog'lom bo'ladimi, shaxs tarbiyasi degan tushuncha bor. Har tomonlama uni tarbiyalash bu pedagogik jihatdan umumiy qaratilgan majmuaviy tizim. Albatta, bizani sohamizda boshqa sohalarga nisbatan o'rganilish jihati bo'yicha uzoq muddat talab qilinadigan, hamma o'sha sohani o'ziga birlashtiradigan sohalardan bittasi. Chunki sabr, matonat, o'rganish, chunki organizm og'ishida kamchiligi bo'lgan, jarohat orqali nuqsonlikka ega bo'lgan shaxslar bilan ishlash juda ham qiyin. Psixolog ham bo'lishingiz kerak, pedagog ham bo'lishingiz kerak, korreksion defektolog, pedagog bo'lishingiz mumkin. Har tomonlama, chunki uni bor imkoniyatini, qobiliyat darajasini o'rganib, biz chiqarib berishimiz kerak uni. Aynan bu bo'yicha O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida shu ilmiy tadqiqotlar institutini tashkil etilishi va shu institutda albatta bu laboratoriya instituti, ilmiy laboratoriya instituti para sport turlari bo'yicha, paralimpiya harakati bo'yicha kadrlar tayyorlash, ilmiy salohiyat oshirish, har bir sport turini metodologik asoslarini yaratish, yaratilgan asoslarni takomillashtirish, rivojlantirish bo'yicha bir qator ilmiy tadqiqot izlanuvchilari tomonidan bugungi kunda sport amaliyotiga juda katta metodik ishlanmalar joriy etilmoqda. Aynan bu o'sha murabbiylarni birgalikda, o'sha ishlab chiqilgan metodikalarni birgalikda sport amaliyotiga joriy etilish natijasida mana bugungi kunda yuqori malakali kadrlar va sportchilarni ishlab chiqish va buni asosida yana bitta bizda yangi ta'lim shakli ishlab chiqilyapti va bu joriy etilyapti, bu dual ta'lim tizimi. Mm-hmm. Ya'ni ana shu sportchilarni to'g'ridan-to'g'ri amaliyot jarayonlariga jalb qilish va ishlab chiqarishni birgalikda uyg'unlashtirish masalasi. Nazariy bilimlarni mustahkamlash. Albatta, bu bizani o'sha O'zbekistonda jismoniy tarbiya va sport tizimini qarangki, mana hozir shunaqa katta jarayonda turibmizki, eng yuqori darajadagi, ya'ni rivojlanganlik darajasidagi bosqichga chiqqanligimiz. Bu albatta kelgusida bo'lib o'tadigan paralimpiya o'yinlarida biz juda ham katta yutuqlarni, marralarni reja qilib turibmiz. Muhtaram prezidentimiz o'zlari keyingi mana bu Los Angelesda bo'lib o'tadigan paralimpiya o'yinlariga kuchli o'nlikka kirish bizga mas'uliyatini qo'ydi. Nafaqat bitta har bir murabbiyga bu mas'uliyat qo'ydi. Mana bu meditsina sohasi deymizmi? Mana olmakani mana institutimiz sohasi mana bu har bir yo'nalish, ham bir yo'nalishda menimcha mas'uliyat bor. Agar shunda birlashsakgina bir maqsadga erisha olamiz. Shu o'rinda aytishimiz mumkin, bizda O'zbekistonimizda aynan mutaxassislar endi chiqib dunyoning hech qaysi tomonidan kam emas. Men shu o'rinda o'zim sohamdan kelib aytaman. Hozir mana bizda masalan men uchun, masalan bizniki jamoamiz uchun, biz jamoamiz uchun Ozarbayjon terma jamoalari, masalan doim bizda Rossiya, Qozog'iston terma jamoasi, Eron, Mongoliya terma jamoalari biz bilan doim o'quv yig'im mashg'ulotlariga harakat qilishadi kelishgan. Endi aynan mana shunday nufuzli musobaqalarga tayyorgarlik jarayonida xorijdan ham mutaxassislar jalb etiladimi? Fikr almashish, tajriba o'rganish, ularning usullarini o'rganish qaysidir ma'noda biznikini ham ularga ko'rsatish, to'g'rimi? Faqat xorijdan o'rganmaymiz, biz ham ularga o'zimizni har jihatdan ustun ekanligimizni ko'rsatishimiz kerak. Albatta, ayrim sport turlarimiz bo'yicha xorijdan mutaxassisdan taklif etish ko'zda tutilgan, rejamizda bor. Bu 25-yinchi yilda nazarda tutilgan. Lekin bizada deylik, mana para taekvondo oladigan bo'lsak, bunga ehtiyoj yo'q. Nimaga deganda, jahon treneri yonimizda turibdi. Chunki bunaqa trenerlarni biz asrab-avaylashimiz kerak. Yo'q, para yengil atletika bo'yicha dunyoda mana agar biz olimpiya sport turlari bo'yicha boks sport turi yetakchilik qiladigan bo'lsa, o'zbekistonlik sportchilarimiz bizda paralimpiya sport turida para yengil atletika sport turi yetakchilikni olib boradi. Ya'ni dunyoda mana shu olimpiya o'yinlarida umumiy natijalarni ko'radigan bo'lsak, AQSh terma jamoalardan keyin 2-chi o'rinda pog'onani egallamoqda. Ya'ni bu degani dunyo o'sha trenerlari, yetakchilari bizani trenerlarimiz hisoblanadi. Ayrim sport turlarimiz bo'yicha esa mana deylik natijasi o'sha nima deydi, yetarlicha bo'lmagan sport turlarimiz bor. Masalan, para suzish bo'yicha deyiladi yoki
para akademik işe geçiş boyunca yok ki para velosport boyunca değilik. Bugün yani yangi rivojlanayotgan sportlar, no bugün kunda mana şu xorijiy trenerlarimizga ihtiyojlarimiz bor. Bu 25-yil yılda albatta şu boyunca işlerini olboramız. Tarihga nazar tashlaydigan bo'lsak, O'zbekistonning paralimpiya o'yinlaridagi natijalari 2012 yil London 57 o'rin, Rio 2016 yilda 16 o'rin, Tokyo 2020 yilda 16 o'rin va bu yilgi natijamiz bevasi 13 o'rinni qayd etyapti. Bu natijalarimiz faqatgina yuqoriga qadar bo'lishini istaymiz va davlatimiz rahbari 13 sentyabr kuni aynan g'olib va sovrindorlar bilan uchrashdi va ana shu uchrashuvda shunday fikrlarni aytib o'tyaptilar. Chindan ham bu hayotda ko'p narsani hal qiladigan omil bu yuksak iroda va matonatdir. Lekin odamning qalbiga mana shunday iroda va matonatni singdirish, uni tarbiyalab kamolga yetkazish bu albatta oson ish emas. Ochiq aytish kerakki, bunday jasorat hammaning ham qo'lidan kelmaydi. O'z oldingizga qo'ygan maqsadga erishish yo'lida sizlarning boshqalarga qaraganda 10 marta, balki 100 marta ko'proq mehnat qilishingizga, mashaqqat chekishingizga to'g'ri kelganini ham men yaxshi anglayman deb ta'kidlaydilar. Buni barchamiz birdek angladik va albatta kelgusi jarayonlarda ularga faqatgina omad tilaymiz. Barchangizga fikrlar uchun minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.